ayollarimiz orzu qilgan xonadondan bir dona qolgan ekan darvozadan kirishimiz bilan bitta mashina va tapchan bemalol sig'adi bu yoqda hovlimiz uchun rakvina va sanuzel qilib qo'yilgan ekan mana bu palma daraxtini искусственный degandim afsuski bu haqiqiy ekan bu yoqdan podvolga tushsanglar ham bo'ladi qani bo'lmasam asosiy xonalarimizni ko'rib chiqamiz ichkariga kirishimiz bilan uzun chiroyli koridor. bu yoqda ayollarimizi sevgan xona bu oshxona oshxonamiz ayollarimiz mehmonlar kelganda ovqatlashib qiynalishmasin deb uni ro'parasiga mehmonxona qilib qo'yishgan ekan mehmonxonadan chiqishimiz bilan bu yoqda bitta sanuzeli joylashgan ekan sanuzeli ko'rishinglar mumkin bu yoqda esa kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ha ichidan pishganlar buyoqda tashqariga chiqib ovora bo'lishmasin deb sanuzel ham qilib qo'yishgan ekan uni yonida esa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona xonadonimiz toshkent shahar sergeli yangi hayotda joylashgan umumiy maydoni ikki sotix bu yoqda yana bitta katta sanuzeli bor ekan uni yonida esa yana bitta xona narxi to'qson besh ming dollar shu nomerlarga telefon qilib ma'lumot olsanglar bo'ladi